o'zi siz mana har ikkalangiz O'zbekistondagi jarayonlarni qanchalik kuzatasiz? Bu yerda ham saylovlarni aytgancha, parlament saylovlari nimalar bu yerda sizning o'zingizga bir o'zgarish deb tashlanyapti yoki nimalar e'tiboringizda? Sen boshla. Endi men doim tanqidiy yondashganman qizani bu tizimdagi masalalarga o'qib yurgan paytlarimdan boshlab ko'rganman bizda ko'p narsa nima deydi qabul qilinganida emas. Ya'ni toza oddiy qilib aytganda soxtaroqdek ko'rinadi. Ya'ni qalbakida deydi-yu o'zbekchada. Ya'ni uyushtirilgandi. O'sha uchun men saylovlarni saylov deb qachon nomlamayman. Qanaqa nomlashmasin bu haqiqiy saylovda bo'lish uchun birinchidan haqiqiy partiyada bo'lish kerak. Haqiqiy partiyalarni tanlangan tanlangan xalq vakillari haqiqiy saylovlardan o'tish kerak. Ro'yxatlardan emas, qaysidir bir qabul qilingan bir tizimni o'ziga yarasha bir qanaqadir chegaralardan emas, cheklovlardan emas. Agar o'shunaqa bo'lib haqiqiy saylovda bo'ladigan bo'lsa, u ishtirok ham etsa bo'ladi, borib jon kirsa ham bo'ladi, kuzatsa ham bo'ladi. Hozirgi biz bilamiz taxminan qanaqa bu uyushtirilishini, qanaqa davom ettirishini men o'sha nima deydi, kuzatuvchilarni chaqirishmasin, boshqalarni chaqirishmasin. Odatda kuzatuvchilar ham juda cheklanganligini ko'ramiz, kuzatamiz. To'g'ri, juda xursand bo'lib kelishadi, xuddi to'g'ri uyushtirilgandek fikrlarni bildirishadi. Lekin ular qanchalik obyektiv, qanchalik o'sha haqiqatni yuzaga ko'rsatadi tomonlarini u juda bahsli deb o'ylayman. O'shanga albatta O'zbekistonni kuzatamiz, O'zbekistondagi bo'layotgan jarayonlarni juda xursand bo'lamiz o'zgarishda bo'lsa. O'zgarishda yo'q emas, bor. Mana hozir Mirsodov ham gapirib bersa degan yaqinda borib kelgan o'zi, ko'rib kelgan, Toshkentdan kelgan. Biz ham har yili boramiz, yo'q, bu yil bormaganmi? Lekin kuzatyapmiz, o'zgarishda bor, yo'q emas. Xalqni turmush darajasi har qalay oshayotgandek tuyuladi. Qanchalik bu regionlarda sezladim, yo'q, uni bir baho berish qiyin. Biz ko'proq Toshkentda, endi men boshqa oblastlardan chiqaman. Vodiyga boraman, Samarqand tomonlarga o'taman. Lekin baribir obyektiv real holatni bilish uchun o'tda yashab, ichida bo'lmasa qiyin bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun Toshkentdan baho beryapmiz. Toshkentdagi o'zgarishlar juda katta. Xalq ancha xursand ko'rinadi. Kelganda, bor kelganda ijobiy fikrlar ko'p eshitamiz. Endi albatta tizimdagi reformalarni endi chuqurlashtirish kerak deb hisoblaymiz. O'shada o'zgarish bo'lib, haqiqiy saylovda kelsa O'zbekistonda men o'ylaymanki, ancha o'zgarishlar haqiqatdan yana ham kuchga ega bo'ladi. Shunga albatta kuzatamiz, albatta kuzatamiz. Men O'zbekistondagi siyosiy islohotlar, siyosiy qarashlarga uncha vaqtim kamroq hisobigami, uncha ahamiyatim kam. Ko'proq iqtisodiy tomonlariga. Nima deydi, odamlar qanaqa yashayapti, qishloq xo'jaligida qanaqa o'zgarish yoki O'zbekistonda umuman odamlarni yashash darajasi, mashinalarning ko'pligi. Oldin masalan mahallamizda 2-3 ta mashina, 5-10 ta bo'lsa, hozir har bitta uyda 2-3 tadan mashina. Bu qanaqa ko'rsatkich? Balkim yaxshidir deb hisoblayman. Keyin bizga to'g'ri Sharofiddin aytgandek, yiliga masalan yozda boramiz 2-3 haftaga kak turisti bo'lib qoladi. Shuning uchun ko'rgan bilganlarimiz turisti fikrlaridek. Lekin har yili boraversangiz oxirgi 20 yilda ana nima deydi, o'zgarishlarni ham sezar ekansiz. Mana birinchi aeroportdan tushib kelganingizda qanaqa qiyin bo'ladi. Nima deydi, havo yo'q, konditsioner yo'q, uchrit, ana pasportni kontroldan qiynalib ketardi odam. Hozir ochiq, bemalol, ana propiskni anaqalari ko'p o'tasiz. Keyin hurmat ham juda ancha o'sgan. Servis ham o'sgan. O'sha tamojnani ham, keyin militsiyalarni ham hurmati ko'cha kuyda, o'sha aeroportda, hamma yoqda oldindagi Sovet ittifoqidagi ana xuddi nima deydi, nimandir noto'g'ri qilyapti, tekshirish kerak deb haq ketyapsan, unaqa emas. Yordam kerakmi, nima qilay, yaxshimisiz aka, qanaqa yordam kerak deb turadi. Bizni ko'rib qo'limiz tegan faktlarni aytyapmanda. Lekin siyosat to'g'risida
ma'uliman shunaqangi qiyin formulaki uni tushunib yetib baho berish qiyin. Masalan, men prezident bo'lib qolsam ham O'zbekistonga poraxo'rlik, ano nima deydi, tanish bilish, keyin anaqala bor-ku, Samarqandliklar alohida, anaqa nima deydi, shuni klanchilik, shunaqala kuchliki, men nimaqa deydi, adolatli, chestni bo'laman desam ham balki yetib olmasman. Qancha darajada chirib ketgan korrupsiya hisobiga, men yaxshi bilmayman. O'shani ichidagilar balkim bilar. O'sha qanaqa darajada bo'lgan, qanaqa to'g'rilasa bo'ladi. Shunchalik qiyin deyiladiki, men o'ylamay qo'ya qoldim deyman. Shu boshlama xotir. Mana shuning uchun meni podkodim shunaqa. Uncha ko'p kirishmayman chunki juda qiyin deyiladi. To'g'ri javob yo'qdek ko'rinadi. Ana lose-lose situation deydi-yu, shunaqa bo'lib qoladi. Shuning uchun endi lekin baribir o'ylaymiz, baribir tinchlik bo'lsin birinchidan, iqtisodiy xursandchilik bo'lsin, hamma topar nima deydi, baraka topib, topar tutarmon, hamma yeb ichishlari birinchi iqtisod. Keyin siyosat teng huquqli odam o'zining fikrini ayta olishi, ular xudo xolisi ya'ni yaxshi yo'lda ketyapti deb o'ylayman, bo'ladi deb o'ylayman, lekin qancha vaqt talab qiladi, uni aytish qiyin. Shuning uchun ko'p vaqtim sarflamayman uni har gal kuzatishga. Sorry. Juda ko'p yutuqlari. Men o'ylaymanki, Amerikaga qonuniy, ya'ni legal deydi-yu ruschada. Qonuniy kelgan odamda juda ko'p narsalarni on-songida egasi bo'lib qoladi. Ya'ni u O'zbekistonda ham balki boshqacha ko'rinishlari bordir bu narsaga, lekin bu yerda inson huquqlari, insonning ham iqtisodiy, ham siyosiy, ham umuman har tomonlama bo'lgan imkoniyatlari kengligini Amerika juda on songini yaratib beradi. Faqat insonning o'ziga bog'liq hammasi. Nimagadir erishmoqchi bo'lsa, nimandir o'zgartirmoqchi bo'lsa, qaysidir yo'nalish bo'yicha ishlamoqchi bo'lsa, uni farqi yo'q qaysi yo'nalish bo'yicha. O'zi tanlaydi, o'zi hal qiladi. Mana shu huquqni borligi, shunga sharoitdan bemolligi, qonunni ustuvorligi, qonunni haqiqatan ishlashi. Keyin men Amerikaga hayron qilib qoyib qoladigan yana joyim, bizda ham o'zgarishlar bo'lyapti. O'zbekistonda ham ancha yordamda yordam berilyapti studentlarga. Lekin bu yerda studentlarga haqiqatan imkoniyat boricha yordam beriladi. Men bir xillarda bahslashib qoldimman do'stlarim bilan. Yani biz har xil mavzularda bahslashamiz. Shu Amerika o'zi agar qaysidir harbiy qismini yordamini sal qisqartirsa, ko'p narsani o'zi tekin qilsa ham bo'ladi deymiz. Lekin bu ham to'g'ri bahsli narsa, chunki Amerikada tekin narsani yoqtirishmaydi. Sotsializm, kommunizm ko'rinishlari deb sal o'sha kapitalistik yondashuv bo'lsin deyishadi. Men o'ylaymanki, Amerikada yanada ham buni imkoniyatlarini qisib bo'ladi. Ba'zi bir siyosatchi chiqib gapiradi bu to'g'risida. Lekin ba'zi o'zbekistonliklar kelib erishadigan narsasi, men o'ylaymanki, o'sha O'zbekistonda ko'p bu yerda ham bor tanish bilish, bu yerda ham bor o'sha nima deydi, qaysi aloqalanishga solib nimagadir erishish. Lekin qobiliyati bor odam, nimadadir talanti bor odam, iqtidori bor odam oldi hech qanaqa cheklovlar yo'q. Hammasi o'ziga bog'liq. Ham biznesni yo'qlanish bo'yicha, ham qanaqadir karyerani qilish bo'yicha, ham ilm olish bo'yicha, ham olim bo'laman desa olim yo'nalishda hech qanaqa cheklov yo'q, tanish bilish yo'q. Agar zora bo'lsa, hammasiga ishonish. Shu nuqtai nazardan farzandlarni qonuniy olib kelib beryapti.
bakıyor organ falan. Oylalandım, umma insanların, mavolim ki baktı insanlardır sadece. Çünkü botunu şart şartları, aynı kısa yaşta gibi yaratılıyor yani şart şartlar. Cüda zor, cüda zor. Çeksiz. Ben seçimce şu Uzbekistan'dan, yok ki Sovyet eski esinge devletlerden kegen adamlar asosan anca tırışkak, mehnetkeş ve orta hal Amerikalilerden kop Latinos tamamen eğer umuman olsa, evriç olsa ulardan tırışkaklı, yani mehnetkeşli birden aldığında ötüp geçişke mayı kopra. Şunun için kança kop zan vatandaşlığa kegen olsa aldığında yürüyüş şunçali küçülü. Ano nimadir katta maşina haydashadimi, o'zligini biznesini ochishadimi? Bu yerda equal equal opportunity, teng imkoniyat hammaga. Bittasini puli ko'p, unaqa tanish bilishi bilan chiqib olish davlatlari bordir. Lekin bu yerda osonroq. Hamma agar tirishqoq bo'lsa, aql ishlasa, har xil yo'nalishlarda o'zining ishini topib, yaxshi rivojlanib ketsa bo'ladi. Ancha nima deydi misollar bor. Mana Kaliforniya tomonida katta nima deydi olim bo'lib o'zbeklardan o'sha NASA'da ishlayotgan o'zbek injenerimiz bor ekan. Keyin ancha yaxshi doktorlarimiz ko'p O'zbekistondan chiqib o'sha YouTube'lardan yoki har xil o'sha jamiyatlarda katta ko'rishuvlarda tanishamiz, ko'ramiz. YouTube'lar juda yaxshi. Mana Princeton'ni bitirib katta doktor bo'lgan bitta do'stimizdan qarindoshi shu katta yutuqlarga erishish nima deydi ko'rinmoqda. Oldin qancha kamchilik bo'lsa, shuncha kamchilik keldik, nima deydi o'tdi ishlayapti. Ko'pincha mana fotoni ramkani qilish bo'yicha edi ko'p o'zbeklar. Qisqa-qisqa yo'nalishda deydi. O'zbeksa tor yo'nalishda. Tor o'tdi, 2-3 yo'nalishga yetasiz. Gaz teşinde işliydi, otte işliydi, şuna kaydı. Hazır kop gelip, hemen sahalarını içi de, kudaga şükür, kursamızı ilanı koruyamadık.